tarang dunyo qanchalar go'zal. Quvnoq yurak gohida o'tli, yozsa arzir she'rlaru g'azal, hayot go'zal, yashamoq totli. Bir zum qarab e'tibor bering, osmon emas siz yerda yuring. Ozroq to'xtab hayollar suring, hayot go'zal, yashamoq totli. G'amgin bo'lib yuribsiz nechun, parishonsiz ne sabab uchun? Ko'rsatdimi sinovlar kuchun? Hayot go'zal, yashamoq totli. Kimga azob, kimlarga rohat, kimlar bunga qilolmas toqat? Zamon deya ayblaydi faqat, hayot go'zal, yashamoq totli. Dunyo kezib yurganlar qancha, dard azobin ko'rganlar qancha, yashash uchun turganlar qancha, hayot go'zal, yashamoq totli. Ko'pni ko'rdim o'lishni xohlar, ko'plar aksi kulishni xohlar. Yana kimdir chekadi ohlar, hayot go'zal, yashamoq totli. Kulib yuring, hayot kuladi, g'amginlikda g'amgin bo'ladi. Dilshodbek ham dardni biladi, hayot go'zal, yashamoq.